Endi ona sifatida aytadigan bo'lsak, boyagi gapimga qaytaman. Boshidan bir-biriga juft tanlashdan boshlash kerak. Hozir biz juft tanlashda miqyosimiz nima bo'lib qoldi? Ayol birinchi o'rinda jamoliga qaraladi. Jamol necha kunga nimaga yetib beradi u? Husn. Agar odobi bo'lmasa. Erkak kishini mol-mulkiga qarayamiz yoki mavqeiga qarayamiz. Lekin uni odobi bo'lmasa, Allohdan qo'rqmaydigan bo'lsa, nimagacha yetishib boradi? Undan keyin mana munosib ayol, munosib erkak bir-biriga tanlangandan keyin Allohdan iltijo qilinadi, yaxshi solih farzand bergin deyiladi. Agar farzand solih bo'ladigan bo'lsa, hamma narsani u o'rnida bajaradi. Ota-onani hurmatini ham o'rniga qo'yadi. Lekin dunyoga kelishi farzandlarni hozir qanaqa bo'lyapti? Urush mojarolardan keyin bo'lyapti. U dunyoga kelgandan keyin u farzand haligi ruhiyat holatli yo'qolgandan keyin qanaqa farzand bo'ladi? Mana hozir kelinlar masalan er bilan janjallashadi, yo qaynonasi bilan janjallashadi, yoki ko'chaga chiqib g'iybat qiladi, dardini sochadi, bozorga chiqib aylanib keladi, boshqa bo'ladi. Jonimoz ustiga kelganda menga olim bola bergin deb so'rayapti. Shu munosib narsami? Shuncha ish qilib kelgandan keyin Alloh taologidan menga solih farzand bergin yoki bolamni olim qilib so'ragin degani odobdanmi? Demak, u farzand uchun ham tayyorgarlik kerak. Tinch oila kerak. Ayol kishini birinchi o'rinda roli katta. U tarbiya berishga salohiyatli bo'lishi kerak. O'zida o'sha iymoni, e'tiqodi, amallari butkul bo'lishi kerak. Mana shu jihatlarga e'tibor berganda biz yaxshi avlodni chiqarib bera olamiz. Hozir bunaqa holatlarda qanaqa avlodni biz xalqimizga taqdim qilamiz? Yana bir mulohazaki, ko'pchilik o'cha kishi bolani orttiryapti. Erimni ushab qolaman deb niyatda qilingan. U bolani nima bo'ladi kelajakda? Baribir eri ketadi, o'sha bola yetim qolyapti. Qaroqsiz qolyapti. Rosa achinarli holat. Ko'pchilik yosh juvonlarni uchratamizda, bitta bolasi bilan oilasi buzilib ketgan, bola sarson. Chunki jahl qiladi, o'sha paytda prinsipga boradi. Bor, men yashamayman deb chiqib ketadi. Yoki bo'lmasam er u bechorani haydaydi. Bor, boshqasini uylanib olaman, topib olaman. Xo'p, bola nima bo'ladi endi? U boshida keladi, ota-onasinikida o'tiradi. 2 kun o'tirgandan keyin tashqari chig'iriqdan tashqariligini sezadimi? O'zini ortiqcha bo'layotganini, yuk bo'layotganini sezadimi? Keyin o'zini eplayga tushadi. Uydan ajralib chiqib, keyin ishga boradi. Ertaga kech qayta salonda ishlaydimi, boshqa joyda ishlaydimi, munchagina oilasini topa olmasdan ko'p ustiga-ustiga ishlayman deydi. Bola anetda qoladi o'z holiga. Ertaga bu jamiyatda qanaqa bo'lib yetishadi? Mana shunaqa holatlar bor.